Oyijon, siz rosa ko'p xafa qildim-a? Balki shu uchun ham Xudoyim bizga farzand nasib qilmagandir. Xafa bo'lma. Sen ham menga o'xshaysan. Kelin qaynonaga o'xshaydi deydi-yu. Ikkalamiz bir xilmiz. Hali etaging to'la farzand bo'ladi. Mayli, o'xshasam sizga o'xshabman-da. Har doim meni o'ylab gapirasiz. Men ozgina erkalik qildim. Yoshlik qilib qo'ydim. Men ham erkaman. Endi o'zim senga qarayman. Menga hali 10 ta navara tug'ib berasan. 10 ta tug'magunimgacha qo'ymayman. Oyijon, 10 ta ko'pmasmi? Ko'pmas. Yana qo'shilishi mumkin. Xudo xohlasa. Dadajon uydamilar? Uydalar, sen ichkariga kir, kiyimlaringni joylagin, qani, bo'la qol. Joylashib olgin. Anaqa. Keliningiz ham kelgandida bitta o'zim kelmadim. Yo'q boy. Kelin bilan keldingmi? Ha? Qarashmaysanmi tezroq yig'ishtiraylik. Xo'p, mana. Haligi ko'rmaysanmi dadangni? Yosh bolaga o'xshab qilgan ishlarini qara. Hazillashgilari keldimi bilmayman. Yaxshi-ku. Dadang haligi yoshliklarini eslab qoptilar. Oho! Romantika qilyapsizlarmi? Muncha zo'r. Siz ham o'rgansangiz bo'lmaydimi? Shunaqa romantikalar qilib bersangiz bo'lmaydimi menga? Dadam yoshlarga yetay, keyin qilaman, xo'p? Vau! Havasim keldi. Zo'ru, dadajon.